Salom Joybox obunachilari, bu nimaga shvabra ushlab o'tiribdi deb hayron bo'lmanglar. Bugun juda boshqacha obzor bo'ladi. Ya'ni o'tgan safar sizlarga obzor qilib bergan Dreamy D9 Max robot pelesosini bugun ish jarayonida ko'rib chiqamiz. Hozir men va robot pelesos orasida battle bo'ladi. Men bu ko'rib turgan hududiylarga musor to'kaman va undan keyin birinchi men, keyin robot pelesos tozalaydi. Undan keyin inson yaxshi tozalar ekanmi, robot pelesosmi? Shuni aniqlab olamiz. Mana musorni ham tayyorlab qo'yganman. Endi sekin sepishni boshlayman. Tak, bu musordan keyin yana davomi bor. Bu yerda tuproq ham tayyorlab qo'yganman. Undan keyin sokka ham qo'yib ko'ramiz. Tasavvur qilinglar, sok to'kildi endi uylarga. Ha, maksimal darajada mana musor qildik. Ana endi bu musorni tozalab olamiz. Demak, sekundamerga qo'yib, biroz tozalash boshlayman. Mana start, ket. Demak, men birinchi bo'lib katta musorlarni yig'ishtirib olaman. Demak, bu yoqdan boshlasam bo'ladi. Sok degan joylarni olsam menimcha sal qiyinroq bo'ladi. Noligi menda shvabra bor. Baribir yuvishga ham vaqt ketardi, o'shani hisobga olamiz. Artib bo'ldik, lekin baribir ozgina musor qoldi. Ya'ni musorni chetroga olib chiqib, savok bilan olib tashlayman. Xo'sh, mana men hududni tozalab bo'ldim. Deyarli top-toza, hamma yog'ini artib, chiroyli qilib qo'ydim. Bunga menga 7 minut vaqt ketdi. Ana endi buni qurishini kutamiz va robot pelesosi necha daqiqada qilib bo'ladi va qanchalik toza qiladi, o'shani ko'rib chiqamiz. Ana endi xuddi shu holatni robot pelesos uchun tayyorlab beramiz. Mana o'sha musorlar. Sepishni boshlaymiz. Maksimal darajada hozir yoyib beraman. Mana shu robot pelesos burchaklarga qo'yaylik. Hozir yana qo'shimchasiga yana tayyor. Burchaklarga. Xuddi shu sokdan ham bo'ladi unga. Mana hududimiz ham tayyor. Mana endi robot pelesosni ishga tushiramiz. Mana robot pelesosni tozalash kerak bo'lgan hududni belgilab berdim. Startni bosamiz va sekundamerga o'tib turib, buni ham necha minutda tozalashini sinab ko'ramiz. Ket. Startni bosdim. Biroz. Start. Demak, robot pelesosimiz ham tozalashi tugatdi. Shu darajaga kelish uchun robot pelesos 3 marta tozaladi. Birinchi bo'lib turib ustidagi musorlarni oldi, ikkinchi bo'lib turib artdi va uchinchi bo'lib turib tozalab artib chiqdi. Bu orada orqasidagi matosini 2 marta yuvishga to'g'ri keldi va 1 martagina musorni to'kishga to'g'ri keldi. Bu joyni tozalash uchun robot pelesosga 11 daqiqa kerak bo'ldi. Men 7 daqiqada tozalab bo'ldim. Robot pelesos sal ko'proq tozaladi, lekin shuni hisobga olish kerakki, robot pelesos bunaqa darajadagi kirlarni tozalashga mo'ljallanmagan. Ko'pincha non shoxlari, changlar va mayda-mayda shoxlar va qanaqadir mayda-mayda musorlarni tozalashga mo'ljallangan. Bu darajadagi musorlarni tozalashda siz birinchi yig'ib olasiz, orqasidan esa robot pelesos tozalab chiqsa, shundagina tezroq va sifatliroq tozalaydi. Sifatga keladigan bo'lsak, robot pelesos mana bu burchaklarni juda ham zo'r tozaladi. Hozir mana kadrda ham ko'rsatamiz. Mana burchaklarni men tozalay olmaydi deb o'ylagandim, lekin maxsus shotkasi orqali yaxshilab tozalab chiqdi mana shu burchaklarini. Ko'plar shu robot pelesosni nimaga olishmaydi? Mana shu burchakda qolib ketadigan musorlar uchun olishmaydi. Lekin hozirgi robot pelesoslar anchagina zamonaviylashgan va har taraflama yaxshilab tozalashga mo'ljallangan yuzni. Ikkalamizni ham natijamiz ko'rdinglar. Shaxsan o'zimning xulosam keladigan bo'lsa, men robot pelesos tanlagan bo'lardim. Sababi tozalash uncha menga o'zi to'g'ri kelmaydi. Robot pelesos esa bemalol tozalab chiqdi. Bu joyni hisobga olish kerak. Robot pelesos mendan 4-5 daqiqa ko'proq vaqt oldi. Boya tushuntirganimdek, sababi bu robot pelesos bunaqa joylarni, bunaqa musorlarni tozalashga
mo'ljallanmagan. O'zingizlarni ham xulosanglarni kommentda yozib ketsanglar yaxshi bo'lardi. Bu bizga juda ham yordam bergan bo'ladi. Vaqt borasiga keladigan bo'lsak, bu robot pilissos anchagina vaqtimizni ekonom qiladi. Qaysi joyida? Biz masalan ishxonada bo'lishimiz mumkin, uyimizni uborka qilib qo'yish kerak. Mehmon keladi yoki kimdir kutib olishimiz kerak bo'ladi. O'sha paytda shunchaki telefonimizdan shuni startni bosib qo'yamiz, robot pilissos uyimizni o'sha vaqt o'zida tozalab chiqadi. Shuning uchun men robot pilissos olishni maslahat beraman. Bugungi battlimiz sizga yoqqan bo'lsa, like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlashni unutmang. Xulosangizni kommentda yozib keting. Bu juda ham muhim. Keyingi videolarda yanada qiziqarli kontentlar bilan ko'rishguncha.